Farzandim o'qishga qiziqmaydi, farzandim xohlamayapti degan savol sizni qiynayaptimi? Uni yechimi bor. Siz farzandingiz bilan qachon suhbatlashdingiz? Farzandingiz uchun siz 24 soat davomida qancha vaqt ajratdingiz? Farzandingizni kelajakda kim bo'lishi haqida o'zi bilan o'tirib suhbatlashdingizmi? Farzandingizni ichida qiynayotgan, ya'ni hozirgi yoshida uni nima qiynayapti, nima o'ylantiryapti, qiziqdingizmi? Farzandimiz shunaqaki, u o'zini qiynayotgan muammoga kimdan yechim topsa, o'shanga tobe bo'ladi. Farzandingiz sizga tobe bo'lishni xohlaysizmi? Farzandingiz siz bilan o'rtoqlashishni xohlaysizmi? Eshiting uni. Eshitish kerak. Farzandingizni boshiga qanaqadir muammo kelib tushsa, keyin o'sha muammoga yechim topgan yaxshimi? Yoki o'sha muammoni oldindan bilib turib, muammoga yo'l qo'ymaslik muhim. Sizga bog'liq, aziz ota-onalar, bizga bog'liq. Siz va biz qayg'urmasak, ya'niki ota-ona eng avvalo, maktab, ya'ni ustoz birgalikda shunga qayg'urmasa, bu bola hech qachon kelajakda bir o'zini kasbini egallay olmaydi. Juda ko'p ota-onalarda bo'ladi, farzandim o'qishni xohlamayapti, majburlab olib keladi. Ota-onada hech qanaqangi o'zgarish yo'q. Ota-ona farzandini olib keladi, maktabga topshiradi, bo'ldi. Shu bilan bolani kelajagini o'qituvchidan so'raydi, maktabdan so'raydi. Yo'q, xato bu. Bolani kelajagi birinchi navbatda ota-onaga bog'liq, keyin maktabga bog'liq. Siz farzandingizni olib kelib maktabga tashladingiz, bo'ldi, yelkamdagi mas'uliyat tushdi degani emas. Siz farzandingiz bilan o'tirishingiz kerak, suhbatlashishingiz kerak, o'qituvchi bilan doimiy ravishda aloqada bo'lib turishingiz kerak. Kerak bo'lsa har kuni suhbatlashish kerak. Farzandi nima qiynayapti? Farzandi kamchiligi nima? Uni o'qituvchini o'zi 100% hal qiladi deyish noto'g'ri narsa. Tasavvur qilaylik, hozir belimizda kuchimiz bor, quvvatimiz bor, imkoniyatimiz bor. Biz qo'pol qilayotganda qo'limizda hamma narsa keladi. Hozir keladi. Lekin ertadan keyin shu imkoniyatimiz qachongacha? Bizni ikkinchi umrimiz bo'lgan farzandimizga biz qancha investitsiya kirityapmiz? Moliyaviy tomondan investitsiya qancha kirityapmiz? Muhimi moliyaviy tomonmi yoki ma'naviy tomonmi? Ma'naviy tomonni ham o'ylash kerak. Ma'naviy tomon nima? Bola bilan o'tirish kerak, suhbatlashish kerak, uni qiziqishlarini bilish kerak, uni fikrlarini inobatga olish kerak, fikrlarini hurmat qilish kerak. Bola o'zidagi yaxshi fikrni ham, negativ fikrni ham eng avvalo ota-onaga aytsin. Ota-ona o'shani hazm qilsin va ota-ona o'zini hayotdagi tajribalardan kelib chiqib bolaga maslahat ko'rsatsin, yo'nalish bersin. Faqatgina ustoz o'zi bilan ish bitmaydi. Faqatgina maktabda o'zi bolani kelajagini porloq qilib qo'ymaydi. Faqatgina maktabda o'zi bolani oliy ta'limda eshigini oldiga olib borib qo'ya olmaydi. Aziz ota-onalar, shunaqangi muammolar sizda ham bormi? Fikrlaringizni bildiring, birgalikda shunaqa muammolarga yechim topamiz.